Manga ko'pchilik shunday deydi: "Hunarni onlayn o'rganish imkonsiz. Onlayn o'rganish qiyin, men o'rgana olmayman", deb aytishadi. Hozirgi sotayotgan taqinchoqlarimni mani onlayn o'quvchilarim yasab jo'natayotganini bilarmidingiz? Agar bu imkonsiz bo'lganida, shuncha taqinchoqlar yasalmagan bo'lardi. Onlayn kursim yaxshi bo'lmaganida esa, umuman hech kim o'rgana olmasdi. Bu sotayotgan hamma taqinchoqlarim onlayn kursim o'quvchilarining ishlari. Menga har kuni onlayn o'quvchilarim rahmat deb отзыв lar yuborishadi. "Endi mani ham shaxsiy brendim bor. Man ham taqinchoqlar yasayapman. Hunarli qildingiz, sababchi bo'ldingiz. Rahmat, заказ lar qilyapman", deb yozishadi. Mani onlayn kursim narxi 650 ming so'm. Ustasiz noldan boshlab taqinchoqlar yasashni, tilla qosh, корона, жилетка, shapkachalar yasashni o'rganasiz. Oyiga emas, hayotingizda bir marotaba 650 ming so'm to'lov qilib, siz nafaqat hunarli bo'lasiz, balki ish qurollarini ham shu narx ichida mandan bepulga sovg'a qilib olasiz. Bundan tashqari, bu narx ichida ko'pchilikni qiynaydigan va o'ylantiradigan savol, "Qanday sotaman?" degan savolga javob topasiz. O'z shaxsiy brendingizni yaratishni mandan o'rganasiz. Sotuv bilimlarimni o'rgataman. Qanday qilib onlayn sotib daromad qilishni xuddi o'quvchilarim singari o'rganib olasiz. Iyulgacha Katta xrustal kursimga yozilish orqali mana shu yap-yangi telefonni sovg'aga qo'lga kiritishingiz mumkin. Esa atigi bir hafta vaqt qoldi. Quyidagi telefon raqamlariga bog'lanib, kursimizga yozilishingiz mumkin.